Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Gilos holati mashq holatda 3 yillik gilos. Mevani qaranglar, mana mevani. Mana meva. Barishda zarar ko'rinmayapti. Tana bo'ylab kalonna qilib olgan mevani qaranglar buni. Juda ham go'zal. Mana do'stlar, gilos kalibri ham mayda emas. Kalibri ham yaxshi. 16-17 grammlik gilos. Bu degani mana. Bu degani 30-32 kalibrda degani gilos mana do'stlar. Hosilda qaranglar. Meva ko'p olganini hisobiga bitta ikkita qo'shmag'i bor. Qo'shmag'i yo'q emas. Qo'shmaq ko'p emas mana do'stlar. Mevani qaranglar. Nima deyapti do'stlar mana gilos. Kalonna qilib olgan meva. Bu gilos ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz do'stlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarga ko'chatlarni yetkazib beramiz. Xudo xolasa do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Gilos ekaman deb yurgan tanishlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Gilos ko'chatlarini sotuvi boshlangan. Giloslarimiz narxi 20 ming so'mdan Vishniya achchiqolchaga payvand bo'lgan giloslar. Sortlari Svitariana, Real Diego, Giant, Nimba giloslaridan, Lapens giloslaridan, Mintapol giloslaridan bor mana. O'sha tup shunaqa olganmi deganlarga do'stlar mana bunisini ham ko'rsatib. Mana mevani qaranglar. Oqizib olgan mevani, meva olish mana. Tupida kalonna qilib olgan mana. Yopishtirib qo'yilmagan. Mana do'stlar gilos. Hamma shoxida shunaqa mevasi bor mana. Brashtayda bo'lgani uchun asosan yaxshi ko'rinmayapti mevasi. Shoxchasini mana shunday qilsanglar mana meva. Mana meva. Alloh joningda. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Gilos ko'chatlarini sotuvi boshlangan. Ko'chatlar narxi 20 ming so'mdan. Bir xilda mana 3 yoshli ko'chatlar. Mana 3 yoshli ko'chatlar. Bular payvandagligi Vishniya achchiqolchada mana. Payvandagligi Vishniya achchiqolchada. Do'stlar sog' bo'linglar. Videoga like bosib ko'chat olaman deb yurgan tanishlarga video jo'natib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Mevani qaranglar. Oqizib olgan mevani mana. Mana kalibr. Mana kalibr gilosda. Sog' bo'linglar.